Assalomu alaykum, mehribonlarim. Bugun lirik chekinish qilmasak bo'lmaydi. Maxsus bo'ydoqjonlar uchun bag'ishlangan. Tinglang. Bo'ydoqning dardi og'ir. Tunda uyqu kelmaydi. Ichidan o'tgan hisni o'zidan o'zga bilmaydi. Tilla bering, zar bering, uni aslo olmaydi. Chunki hurning, go'zalning o'rnini u bosmaydi. Uxlamaydi, tush ko'rmaydi, ha, yo'lda to'g'ri yurmaydi. Yesa ichga kirmaydi, halovatni bilmaydi. Uylanmagan bo'ydoqning dardin hech kim so'rmaydi. Chunki ochiq ko'zlari dardini sira ko'rmaydi. Ha, uylantiring bo'ydoqni, ha, ko'rsin u ham hayotni. Mani qaqaldoq, baqaldoq bo'ydoqjonlarimga, promaxlarimga bag'ishlanadi. Ana shunaqa she'rlar bilan sizlarni mamnun qilib yuruvchi Akmaljon bo'ldi. Layk, подписка ni aymayapsizlar, ko'ryapman. Sizlar uchun mehnatdaman. Sog' bo'lasizlar. Assalomu alaykum, hurmatli baqaloqlarim. Endi mana bugun man va nihoyat sevimli Marg'ilonimga keldim man bugun. Mana bugun, xudo xolasa, yayilmadan to'yda biz mana kuyov bolani, endi bu kuyov bolani bugun tug'ilgan kuni gapda, nima deydi, uylanish kuni tug'ilgan kun bilan bir xil kun ekanda. Bugun seni tug'ilgan kuning. Ha. Tabriklayman, do'stim. Mana shu bola bugun свидетель, xudo xolasa. Aka, endi tilaklarni udaridan bo'lsin endi. Siz o'rtoqsizlar, sinfdoshmisizlar, qanaqasizlar? O'rtoq, ko'chada o'rtoq. Ko'chada o'rtoq. Endi qani bitta zo'ridan tilaydi, udaridan hamma eslab qoladiganidan. O'rtoq, tabriklayman. Xudo xohlasa, qo'sha qarib, o'zlaringdan ko'payib, zo'r bolalar bo'lishsin, tarbiyali bolalar bo'lishsin, tabriklayman. Birinchisi O'g'il bo'lsa, aka, birinchisi o'g'il. Ber, ber aka, man operatorda ham olamanda, hozir yangitmanglar. Mana tilaklarni ko'rdilar, zo'rlarini. Hozir so'raylikchi, nima, uylanganmi, yo'q, uylanganmisiz, yo'q? Yo'q, yo'q. Battar bo'lgan bo'lsa, meni klientim ekansiz. Xudo xohlasa, sizga ham kelaman shunaqa qilib. Oyog'ingizdan tortib olib ketamiz bo'ydoqlik safidan. Keyin bola, kayfiyatlar zo'rmi? Yaxshi. Endi icha 5-10 minut ag'va bo'lar ekan, baribir iloji yo'q ekan, a? Kelin so'kmadilarmi? Ukajonim, sizni tilagingiz o'tadi. Mana hozir uylanmagan. Endi Marg'ilonimiz o'zimizni bolalariga endi bitta qanaqa bir ko'ngildagi gap. Ko'pchilik uylanish mazza deb boryapti lekin. Endi hamma yo'q. Nechinchi yil? 2002. 2002. Ey, 2002, 2001larda bugun bu yil rekordi shekilli. Hamma shu 2002, 2001lar to'yini o'tkazyapman. Qoyilman. Nima, mavsumlaring kelibdi haqiqatdan ham. Bitta ham haligi 2000 bir dona uchrab qoldi bitta 2006da, qolgani 2001, 2002 yillar, xudo xolasa. Hammalaringizga shunaqa bir baxt tilaymizki, ana shu kuyov bolalarga xursand bo'lib yurishlik. Mashina nima deyapti, jigar? Ko'nglingizdagidaymi? Akam ham xizmatdalar mana, xudo xolasa. Xizmatda yoryapmiz, lekin kuzatib borganlaringiz uchun mingdan ming tashakkur aytamiz, xudo xolasa. Ana shu bolalardaqa baxtli bo'lib, baxt mashinasida ketishlik hammalaringizga nasib qilsin, xudo xolasa. Biz shuni tarafdorimiz, harakatdamiz. Kuzatib borganlaring uchun rahmat. O'sha просто eshikni ochib berdingizmi, ishingiz tugaydi уже. Siz o'tib ketaverasiz. Qarab, hali ko'p kuyov bolalar qarab qoladi-da. Mana, xudo xolasa, bugun biz Oltiariqda xizmatdamiz. Mana hozir kuyov bolaga instruksiyalarni berdik. Xudo xolasa, kayfiyatlar ming. Endi uylanayotgan odam bilasizlar kayfiyatini. Sizlar ham shunaqa holatga tushsalar battar bo'linglar deb aytaman. Kuyov bola, kayfiyatlar? Yaxshi, choy, xudo xolasa. Ancha bo'ldi siz bilan ham договор qilganimizga, mashinani shukurlar yetib keldi. Ishlamaga ulgurmadingiz ham mana. Aytdimi, bo'ladi bunaqasi deb. Xudo xolasa, hammasi. Iloyim eng mustahkam baxt egasi bo'ling. Oltiariqda eng ko'zi ko'ringan insonlardansiz, lekin undan ham zo'r bo'lib, xudo xolasa, hammani nima deydi, yaxshi kayfiyat ulashib beradigan, hammaga yaxshi kayfiyat ulashib beradigan inson bo'lib bering. O'g'ilmi, qizmi, birinchisi, xudo xolasa, farzandingizda ham kelib, xudo xolasa, xizmat qilishlik nasib qilsin, ha? Yaxshi niyat. Endi bu uylanmayotgan bechoralarga ham bitta tilak qilib qo'ying, bir sizniki o'tadi-da baribir. Xudo xolasa, hammasi uylansin, mazza ekan. Ey, bu bola yolg'on gapirmaydi, uylanish mazza deyapti. Ey, hushyor bo'linglar. Hammalaring pulda yangi chaqirib, mazza ekan. Mana shunaqa kulib yurasizlar ekan. Poshsholarda qolib yurar ekan Akmal akamning. Xudo xolasa. Oltiariq baribir boshqacha go'sha deyman man. Oltiariqni yaxshi ko'raman. O'shaning uchun mana kelaman, uchib yurib kelaman. Osh sho'rvalarni yedik, u mazza qilib mana hozir kuyov bola bilan endi birgalikda boshladik, xudo xolasa. Sog' bo'lasizlar, kuzatib boryapsizlar, ko'ryapman. Layk, подписка lar uchun rahmat sizlarga.